Oh, voy belam. Shunaqayam uzoq bo'ladimi, a? Ha. Oh, bellarim qatib ketdi palakat. Ah, Nikoni uyi mana shu yerda bo'lsa kerak. Mayli, boraychi. Iya, kim bo'ldi bu? Nikoga o'xshar ekanmi? Hmm. Tushunarsan. Так, mana shumikin. Oy, san kimsan? Ha, man yangi keldim. Nikoni uyi qayerda? Nima qilasan Nikoni? To'xta, san Nikoga o'xshaysan u. Kimsan san? To'g'risini ayt. Keyinroq aytib berarman. Nikoni uyi qayerda edi? Ha, Niko, hech qanaqa Niko yo'q, yo'qol. Bo'lmasa politsiya chaqiraman. Politsiya? Mayli, keyinroq kelarman, bo'pti. Tavba qildim. Bu yerdagi odamlar judayam g'alati. Nay, nay, nay. Voy, qochib tur, ey. Mana shuni chopib olay. Uyga nechta kerak edi? Palakat. Bu yer nechta aytdi o'zi? Ha, aytmoqchi 30 ta aytdi. Nimaga buncha 30 ta yog'ochni nima qilarkin, a? Tushunmadim. Mayli. Так, nechta bo'ldi? Hop, 22 ta. Ha, yo'q, 24 ta bo'pti. Hop, yana ozgina chopib olsam, чётко bo'ladi. Hop, 26. Voy. O, ana. 31 ta ham bo'lib ketibdi. Mayli, mayli, bo'laveradi. Bo'laveradi bizga. Hop, barcha barchaga salom, obunachilar. Tuzukmisizlar, yaxshimisizlar? Sizlar bilan yana man Niko jigarlar, yangi video roligimizga xush kelibsizlar. Bo'ldi, hozir man merra bitta po'qiski ishi bilan daraxt chopib kelishim kerak ekan. Bilmayman nimaga, xullas, daraxt chopishimni aytdi. Nima qiladi 30 daraxtni, bilmayman. Fermaga ham qarashim kerak boru. Так, anaqani qo'yib qo'yib, hozir mana bu daraxtini berib kelaylik-da. Keyin gaplashamiz. Ey, nima turishibdi? Житель. Tushunmadim. Mayli. Mer, meng. Pulimni qachon berasiz? Pulni ertaga olasan. E, nima? Bo'lmasam yog'ochimni olib olaman. Yog'och hozir zaril. Keyin beraman ertaga. Qarang, omma, tushundingizmi? O'tgan safar ham shunaqa dedingiz. Ha, bo'ldi, bu safar 100 talik. Qarang, qarang, omma. Mayli. Voh. Marazi. Palakat. Pulni bermas ekan, jin ursin. Mayli, fermaga qarab olaylik. U yog'ini keyin qilamiz. Hop, yangi nima? Yangi o'roq olib kelamanmi deyman. Tugab qolibdi. Mayli. I, kofe nima bu yerda turib? I, g'alati. Mayli. Ozgina chopib qolamiz. Niko, Ha, bu yoqqa kel. Hozir ishimni qolay, to'xtab tur. Bu nima bo'ldi ekan shu-da? Chaqiryapti. Mayli, ishqilib ko'ngilsizlik bo'lmagan bo'lsin-da. Hop, voy. Yaxshi. Shundoq bu yerga ham ekaveramiz. Tap, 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 tap. Bola, o'zinglardan nima gap? Deymizlar, yaxshimisizlar? Voy. Tushib. O, ana. Hop, ekib olamiz. Tap, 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 tap. Tez, tez, tez. Mana, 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 mana. Mana, tez bo'lmasa kerak bunaqa ish qilishdi. Qilaverib professional bo'lib ketdim. Так, bo'ldi. Endi qo'yib chiqamiz. Hozir, hozir, hozir boraman. Shundoq. Mana. Qo'yib qo'yamiz. Tap, tap. Telefonim qani? Palakat. Telefonim yo'q. Mayli, mayli. Keyin. Ha, nima deysan? Xullas, bugun ertalab soat 9 larda bitta odam keldi qishlog'imizga. Qanaqa, qanaqa odam? Nimalar deyapsan o'zi? Biza qishloqqa anchadan beri odam kelmaydi. Oxirgi marta xaker keluvdimi? Shunaqa edi. Ha, xo'p. Gapni oxirigacha eshit. Xullas, u uni anaqa kiyimi yashil ekan. Sanga rosa o'xsharkan. E, manga o'xsharkan? E, tushunmadim. Keyinchi? Xullas, o'shani keyin sani aytdi. "Niko shu yerdami, Niko bormi?" dedi. Xo'p, undan keyinchi? Keyin man uni, nima deydi, xaker deb o'ylab, sani skiningga kirib olganda haydab yuboribman. So'kib. Ey, jinnimisan san? Lekin to'g'ri, lekin mani yashil manga o'xshagan kim bo'lishi mumkin? Esimga kelmayapti, palakat. Mayli, xullas, keyinchi? Keyin haydab yubordim. Shunga sandan so'rayotgandim. Birorta tanishing emasmi? Tanishim? Lekin eslolmayapman hozircha. Xullas, topmaymizmi? Aniqlik kirgizib olardik. Mayli, lekin hozir mani vaqtim yo'q. Kechga vaqtim bor. U oxirgi marta o'rmon tomonga ketuvdi. O'rmon tomonga? Mayli, mayli, boramiz kechga, bo'pti. Давай bo'lmasa. Bo'pti, man hozir anaqa kassada. Voy, hech kim yo'qmi? Mayli. Так. Aha, hozir, mayli, kechga anaqaga boramiz. Undan oldin mani ozgina ishim bor edi. Xolos, shundoq man bitta anaqam bor edi, shundoq olamiz bu. Если чё, если чё. Если чё. Boshqa narsaga bu. Так, бомж lar qayerda edi? Бомж lar. Ular mendan oylik oladi-da. Ye! Qani? Voy! Ketib yuborishibdi. Voy, palakat. Mayli. Hop, omborda nimadir bormikin? Hech nima yo'q, hech nima yo'q. Nach. Mayli. Vo. Ifloslari chopib yuborishibdi. Mayli. Ozgina kompyuter o'ynatsam, kompyuterimni ham sotib keluvdim. E, mayli, bo'lmasa men uxlayman man, короче. Bolalar, давай kechqurun gaplashamiz. Niko, Niko. Voy. A, kech bo'lib ketdimi, palakat? Va ha, qanisan? Voy. E, ketdik. Ha, hozir chiqaman. Nima u bu tomonga qarab olding? E, bu, e, kerak emas, xullas, chiq, bo'l. Ha, mana, mana, mana hozir. Hozir shundoq. Hop, броня ni olamiz. Qilich har ehtimolga qarshi va факел olsak bo'ldi. Hop. Okey. Kiyib olsak. Давай, ketdik, yur. Hop, qayoqda edi? Qayoqda edi, ey? E, mana to'g'riga yurasan, shundoq to'g'riga. Yur, bo'pti. Ketdik. Nima, sen orqada yuryapsan? Qo'rqaman-da. Bir orqangdan ketaveray. Mayli, mayli, mayli. Palakat. Hop, yur, mayli. Bo'l, tez tez. Vah. Hop, mana shu yerdan o'tish kerakmidi? Ha, mana shu yer. Yur, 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 mayli, tezroq bo'l. E, qo'rqyapman, ey. E, qo'rqma, yur. Qayer edi? Menga aniq joyini ayt. Xullas, mana shu daraxtdan keyin shu yerda o'tirgan bo'lsa kerak, yana bilmadim. E, bilmadim deyishingga sani. Mayli, yur, sekin. Palakat, cho'chqalar ham bor ekan. Voy, yo'qol. Yo'qol. Ey, yorug'lik. Voy, Niko, bormaylik. Voy, nimaga bormaysan? Bilishim kerakman. Manga o'xsharkan deding-u. Endi bilish kerak. Так. Jim. Jim. Voy. Yo'q aka. A? Max. Nodir aka, nima qilyapsizlar bu yerda? Karta o'ynayapmiz. Xalaqit berma, bor. Yarim tunda-ya? Ha, yarim tunda zo'r ketadi. Vau, mayli, mayli, mayli. Uzr, uzr, uzr. Manba, manba-da, manba aybdor. Shu anaqa olib kirdida. Qayerda men aybdorman? O'zing aybdorsan-u. Mayli, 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 ketdik, ketdik, ketdik. O, не то ish ketyapti ekan bu yerda. Mayli, yur, ketdik. Так, xo'p. O'sar u yerda emas ekan u. Ha, o'sha yerga ketgan edi oxirgi marta, yana bilmadim. Ey, boray, man ketdim, uxlayman. San вообще bo'lmabsan. Bo'pti, ey. Uyingga bora qol, man ketdim. Uxlayman. Mana buni qaranglar, obunachilar. O'zlarini o'zidan o'zi bir yolg'onlar to'qiydimi? Qanday bir odam bor ekan deb ertalab, ey, ertalab debman. Yarim kechasi turg'izdi, chin ursin. Mayli. Man qo'ysam, va uxlayman, ey, bo'ldi. Niko! Niko! Ha, kim bo'ldi? Shu yerdamisan? Yana ertalabdan. Hey! Bo'ldi bu. Salom, og'ayni chalish. O, amakivachcham. Bu tomonlarga nimaga kelding? Ha, sani ko'rgani keluvdim. Va ha, aytgancha, yaxshimisan o'zing? Ha, ha, yaxshi. Anavi nima deydi? Qaysidir bitta jitel san haqingda bir balolar dedi-da. U qandaydir maxluq sanga o'xshar ekan, unaqa bunaqa. Ishon, umuman xayolimga umuman kelmadi. Mana bular kim? A, bularmi? Bular shunchaki jitel, qishloqdagi aholi. Mani do'stlarim. Oy, jitellar, qo'rqmanglar, bu hech qanaqa xaker emas. Man bu mani jiyanim, ismi Fiko. Sal dovdirog'u, lekin yaxshi bola. Shunaqami? Ha, ha. Ha, bizni qishloqqa nima deydi? Dam olish uchun mani ko'rgani kelibdi. Anchadan beri buni ko'rmadim. Qo'rqmasanglar bo'ladi. Voy, unaqa qarama, voy. Buzoryapsan-u basharani. Mayli, nima qilamiz? Tak, bu yerda yashagani yoki ko'rgani keldingmi? Ko'rgani keluvdim, ko'rgani. Ha, okey. Bo'lmasam, bo'lmasam. Davay, ovqatlangan boraylik. Mayli, kir ichkariga, anaqa u nima deydi? O'yinda O'yinda o'ynaymiz. nima qilasan? Yo'q, to'xta, undan oldin. Nima Ovqatlangan, qilsak bo'ladi? davay, go. Ha, mayli, mana shu yerda turib tur. Men hozir kelaman. Chetga Aha, bo'ldi. bo'ldi, Isro. Borishinglar mumkin, bunaqa qarash shart emas. Niko, sani jiyaning borligiga haliyam ishonmayapmiz. Endi ishonasizlar, mayli, hozir kelaman. Obunachilar, xullas, bugungi videoroligimiz shulardan iborat edi. Agar video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yish esinglardan chiqmasin. Hammaga xayr.